Kezmasmi? Radar yo'qmikan? Kechir. Obid aka mashina qiz bo'ldi, ketaylik. Davay, anaqa peshkom ketaylik, choydan keyin minamiz. Nima uchun choydan keyin? Kreditini to'lab olaman-da choydan keyin. Endi nima yurmayapti-bu? Obid aka bunga benzin ham solish kerak. Benzin? Svetofor qizilda o'tib ketding. Ha? Qizil chiroqda o'tib ketding, shtraf yozadi. Nima baqirasiz menga? U baqirni o'zingiz hayday mashinangizni o'zingiz haydamayman. Rulusha, mashina rulusha. Ha, bo'ldi, boryapman. Ha, to'xta, ikkinchi anaqa telefon bo'ladi. Ha, bo'ldi. Allo. Ha, nechi pul? Anaqagami? Ha, shukr bo'l. Ya, nima qarab turibsizlar? Boy bola sifar haydamaydi-yu baribir. Ay, molodets. Mala, molodets. Ay, molodets. Mala, molodets.